Keçki tushlik dasturxonimiz uchun ajoyib go'shtli rulet o'rganamiz qizlajonlar. Qani ketdu? Yog'siz qiymani ustiga tuz, murch, zira, kashna churug'i, bitta tuxum, sutda bo'ktirilgan bir bo'lak baton nonini Mijiq? mijig'lab, yaxshilab ishlov berib olamiz. Ana endi stolga streç yoyib, qiymani to'kib olib, to'rtburchak forma berib olamiz. Va ustiga xohishga ko'ra sir yoki qaynatilgan tuxum solsanglar bo'ladi qizlajonlar. Man sirdan foydalandim. Qiymani rulet shaklida o'rab, yarim soatga marezilkaga tindirishga qo'yamiz. Endi quymoq tayyorlaymiz. Tuxum, tuz, sladkий paprika, bir osh qoshiq un solib, yaxshilab aralashtirib, qizigan tovada quymog'imizni pishirib olamiz. Quymoqlarimiz pishib chiqqan tovaga 2 osh qoshiq yog' solib, marezilkadagi ruletimizni hamma tarafini qizartirib olamiz. Va quymoqni ustiga solib, zich o'rab, zubochistka bilan mustahkamlab Navbat qo'yamiz. Navbat sousga keldi. Qizigan tovaga 2 osh qoshiq yog' solib, yarim ta paraq to'g'ralgan piyozni tillarangi kirguncha qovurib olamiz va ustiga 1 piyola tomatni sok, 1 piyola suv, zira, zarchava